Asta hayda, asta sekin hayda. Assalomu alaykum. Aktam xo'jani maniki. Volvasi. Volvami nima bu? Alaykum. Maniki Shukrona qizimiz bilan Aktam xo'ja bu. Mana bu Akbar xo'ja, Aktam xo'jani dadasi. Buni Sohib xo'ja, Shukronani dadasi. Bunisi otasi mana Shukronani. Mana Shukronani amakisi mana. Ana. Bu kishilar mana mashinada. Voy, bu ana. Ha? Mana bu yerda bizlar. Maniki. Mana. Keyin nima qildingiz? Sopaxo'ja chat. Sopaxo'ja chat emish. YouTube. Qanday katta ekan? Mana Sobit degan amakisi Akbarxonni. Akbarxonni emas, Aktamxonni. Aktamxonni tog'a aka amakisi. Amakisi. Sizga nos olib.